Qadrdon o'lkadoshlarim, aziz va hurmatli opa-singillarim, inog'alarim. Mana endi meni yonimga yana ham bir hurmatli yosh ulug', yaxshigina, go'zalgina yosh yigitimiz bor, Shoruxjon. Shoruxjondan so'raymiz, bugun barnoma qanday bularga o'tdi? Xushlari keldimi? Lazzat yeldilar? Va undan tashqari bulardan boshqa savollarimiz ham bor. Masalan, ishlari, mas'uliyatlari haqida, albatta Olmon o'lkasiga. Xo'p, Shoruxjon, boshlab siz aytib bering-ki, Olmon o'lkasiga qaysi shahriga yashaysiz yo ayolatiga va sizning mas'uliyatingiz fe'lan nimadir? Birinchidan qizg'in salomlarimni, sevgilarimni, yurakdagi bo'lgan muhabbatlarimni tüm da'vo arkadoshlarim, turk so'yli do'stlarim, inog'alarimga tarqataman va o'zingizga ayni onda. Xuddi bilganingizdek, Turkiston birligi anjumanini oldida yashaymiz. Men Hamburg shahrida yashayman. Taqriban 2 yildan beri Hamburgda yashayman. Qolaversa Turkiston birligi anjumanining kultur va farhang qo'mitasining mas'uliman. Xuddi do'stlarki ifoda etdilar, bugungi e'tifolimiz, bugungi muzik festivalimiz ko'p yaxshi shaklda, munazzam, usul ichida, rohatlik va hammaga huzur sochgan qiziqarli bir barnoma bo'lib o'tdi. Buning uchun ko'p xursandman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men ko'rdim. Barnomani ta'qib qildim, yaxshigina o'ynadingizlar. Mashalloh. Xayr ko'ring. Hatman. Istagingiz nimadir? Shu Turkiston birligi boshliqlaridan va boshqa o'lkadoshlarimiz-ki Olmon o'lkasiga yashaydilar. Shu birligimiz, ittihodimiz uchun sizning istagingiz, sizning aytilayotgan so'zingiz nimadir? Albatta ichimdagi tuyg'ularimni ifoda etsam, men uchun na tanho balki yakka Olmon, butun dunyoni har bir yerda yashaydigan o'zbek, turkman, qirg'iz, qozoq, totor, uyg'ur hech bir farq etmaksizin bütün so'ydoshlarimiz bilan birlikda tilimizni, shonli shavkat kulturimizni, tariximizni yaxshi shaklda yonsitib, yaxshi shaklda saqlab qolish uchun harakat qilmoq va yosh yigitlarimizni ichidagi bo'lgan turklik savdolik tuyg'ularini uyg'otmoq va ayni shaklda bu yerda bir narsa boshqani ham ifoda etishim kerakki, bir kunning ichida Turkiston birligi anjumani 2 e'tifolni qo'lga oldi. Mashalloh. Xuddi bilasizlarki, Turkiya Jamhuriyatining Atatürk dönemidagi qo'yilgan bir meros 23 Nisan çocuk bayramı qolgan kunini ham bu kun Hamburgda TGA degan otlantirilgan bir Türk Toplumi Federasyonu tarafidan barnoma olingan edi. Yaklaşık o'rda 25 anjumanga yaqin o'rda yaxshi barnomalar ko'zga olib, standlar qurib, o'zlarining kulturlariga, tarixlariga uyg'un bo'lgan va meros qolgan narsalarni namoyishga qo'ygan edilar. Xo'shbaxtona bizlar ham fursat topdikki, o'sha yerda yaxshi shaklda o'zimizga oid bo'lgan, xususan Afg'onistonning o'zayindagi, shamolidagi Janubiy Turkiston deb otlantirgan o'sha jo'grafiyada yashaydigan turkmen o'zbek xalqlarini tarixini, kulturini, ularga bizaga meros qolgan kultural qiyofatlarimizni va ba'zi yaxshi an'anatimizga oid bo'lgan narsalarni stand qurib, butun turk dunyosiga va qolaversa Olmoniya to'plamiga ko'rsatdik. Bu biz uchun katta bir g'ururdir. Mashalloh, katta bir quvonch va iftixor hamma bizga. Ko'pdan ko'p rahmat sizga, sog' bo'ling, inshaalloh va xayr sizga yutuqlar istaymiz. Kattadan katta rahmat, hammalaringizga xush qolib deyman, o'zingiz ham yaxshi qiling.